Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli yurtdoshlar. Uz International kompaniyasini sizlar bilan Kamina Abbas AKA bugun Surxondaryo shahriga yetib keldik do'stlar. Surxondaryoning Jarqo'rg'on tumaniga hozir turibmiz do'stlar. Jamoa do'stlarim bilan birgalikda mana do'stlar. Bugun Surxondaryoda bizning 8-chi filialimiz, ha? 8-chi filialimiz ochilgan. O'sha filialimizni hozir ko'rishga keldik do'stlar. Shuning uchun qani filialimizga, Surxondaryo filialimizga ketdik do'stlar. I'll be on the drums. Do'stlar, biz hozir Surxondaryo viloyatidagi Jarqo'rg'on tumanidagi ochilgan Surxondaryo UZ International kompaniyasida turibmiz do'stlar. Hozir ko'rib turganingizdek, mana chiqishimdan oldindagi videoda bizning ofisimiz, mana ana shu ofisimizda hozir polni ko'pning planida ko'rsatib berdik. Xudo xolisa, barcha talablarga javob beruvchi bir chiroyligina ofis bo'ldi, nufuzli albatta. Xudo xolisa, mana hozir yonimizda esa aynan Surxondaryo filialining bosh direktori O'razaliyev Husniddin akamizda turibdilar. Akajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, kelganingizdan juda ham xursand bo'ldim kelganingizdan. Rahmat, rahmat. Tashakkur qildingizmi? Rahmat, rahmat. Ajoyib tarzda nima qildilar? Mana bu yerda hozir biz ko'rib, biz Koreyaning o'sha hissiyotini sezdim aka o'zim. Shuning uchun bir mana videolar bilan bo'lganlar bilan mana komanda bilan birgalikda hozir polni syomka qildik. Nasib bo'lsa inshaalloh. Xo'p, savolim birinchi, qanday bo'lyapti faoliyatingiz? Qachon boshladingiz bu yerda? Faoliyatim yurib kelganim, o'sha davom yurib kelyapman hozir ham. Hozirgi kunda 5 ta talabam bor. 5 ta talabam bittasi vizasi chiqqan, qolganini viza chiqish arafasida turib qolasa ularim, ismonim vizasi xo'p, Koreyaga ismonim kutish. Nasib bo'lsa, xudo xolisa. Xo'sh, bu yerda hozir nechta talabangiz dars, boshqa narsalar bormi? Karsindan o'quv kursimiz bor. Ro'paramizda xonada karsindan o'quv kursimiz bor. Hozircha 5-6 talabamiz bor, karsindan o'qiyotgan talabamiz bor. Xolisa yanada rivojlantirish niyatimiz bor. Inshaalloh, inshaalloh. Mana shunda hozir bizda videomizda Surxondaryodagi barcha o'sha Koreyada, Janubiy Koreyada nufuzli universitetlarda talaba bo'lmoqchi bo'lgan talabalarga bir yanada yangi nima desak bo'ladi? Qulaylik uchun mana Surxondaryoga kelib, biz o'zimiz video qildik. Xudo xolisa, aynan Surxondaryo viloyatida Jarqo'rg'on tumanida joylashgan UZ International kompaniyasining Surxondaryo filialidan hozir barcha adreslarini aynan shu videoning tagida qoldiramiz va shu Surxondaryo filialining direktori O'razaliyev Husniddin akamizni nomerlari ham mana shu videoning tagida bo'ladi. Xudo xolisa, akamizga telefon qilib, aynan shu UZ International kompaniyasining Surxondaryo filialiga kelib, xudo xolisa hujjatlarini birgalikda taqdim, Janubiy Koreyaning nufuzli universitetiga kirish ehtimoliga egasiz do'stlar. Shuning uchun O'z kelajagingizni UZ International kompaniyasidan qurgan do'stlar va nima deymiz? UZ International kompaniyasi olg'a deb qo'yamiz do'stlar. Hammaga rahmat.